Детский кровать sotib olasiz, lekin постель idan, qo'shib berayotgan постель ligidan ko'nglingiz to'lmaydi. Aynan bunaqalar juda ko'p kelishyapti bizaga. Biorganikdan mana shunaqa гипоаллергийный, shunaqa качество si zo'r bo'lgan полный кровать набор. Кровать inglarga bemalol tushadi, o'zini бортик lari bo'ladi ichida, декоративный uchtadan yostig'i bo'ladi, ko'rpasi bo'ladi, пододеяльный si bo'ladi, простыня si bo'ladi, наволочка si bo'ladi. O'rtoqlar, mana размер lari hammasi o'zida yozilgan. 100% organik, 100% paxtali bo'ladi. Bularni bizada, qaranglar, shunaqa sariq rangidan bor. Mana вышивка lari a'lo darajada, ko'rib olsanglar bo'ladi. И mana bu variantlarimiz bor, xohlasanglar. Mana o'g'il qiz tanlamaydi, bular ham judayam chiroyli. Bularni даже, mana qaranglar, бортик dan tashqaricha, o'rtoqlar, mana bunaqa devoriga taqadigan nimasi ham bor, alohida бортик i ham bor. Mana розовый lardan ham bor. 1 512 000 so'm narxlarda. Ishoninglar, tiktirganinglarga arzimaydi borku, kutganinglarga arzimaydi. Качество o'ta darajada zo'r.